doimo duo talab bo'lib, duoilarni qilib olib, ene keyin biz mana shu kunga yetkizib, hofiz bo'lishimizga erishdilar. Shuning uchun endi men otam uchun sizlardan duo so'ramoqchiman. Balkim xabaringlar bordir, balkim yo'qdir. Har xil noxush yolg'on xabarlar tarqab ketdi. Ozgina betob bo'lib qoldilar. Allohga shukr, hozir ancha sog'liklari yaxshi. Xudo xolasa yangi konsertlar qo'yamiz. Ko'rib turibman, mana bu yerda hoji onalarimiz juda ko'p ekan. Sizlarni duoyinglar o'tadi. Sizlarni duoyinglar sabab biz mana shu sahnada yuribmiz. Bizni juda ko'p duo qilgansizlar. Endi men bir marta otam uchun duo so'rayman. Iltimos qo'linglarni ochinglar. Duo qilsanglar. Onaxon, iltimos. O'tiravering, o'tiring. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. 18 ming olamni yaratgan Allohimga behisob hamd va sanolarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat salomlarimiz bo'lsin. Iloho amin. Allohim bilguvchi, ko'rguvchi egam o'zingsan, eshitguvchi egam o'zingsan. Shu kunlarda mana shunda ajoyib bahor ayyom kunlarinda har bir tabiat dunyoga yana boshqatdan tug'ilib kelayotgan kunlarda, hammani ko'ynida bahor jo'sh urayotgan kunda, yaxshi tilaklar jo'sh urayotgan kunda, shunda Sherali Jo'rayev degan xalqimizning ajoyib xonandasi, ajoyib sozandasi, ajoyib inson, bizi shu insonni ashulalarini orqasidan katta bo'lganmiz. Mehrimiz, muhabbatimiz nihoyatda cheksizdir. Avvalan boshi Allohim barcha maqtov hamdu sano yolg'iz o'zingga qolaversa, shu insonni dardlariga Allohim o'zing shifoi komil bergin. Ilohim ilovanda tez kunlarda sog'ayib qatorlarga qo'shilib shu sahnalarda yana ajoyib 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 ovozlari bilan, sehrli ovozlari bilan bizaga yana jon baxshida qilib ajoyib bizani ham xursand kunlarga yetkizsinlar. Ilohim qo'sha qarsinlar, bolalariga bosh bo'lsinlar. Hamma farzandlari oldilarida yursin, orqalaridan hamisha yaxshi duolar qilib eslab yurishsin. Qolaversa xalqimiz ham hamisha oldilarida yurib, orqalarida yaxshi duolar qilaylik. Yurtimizga Alloh tinchlikni bersin, obro'vonga baraka, din islomga quvvat bersin. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Shunda ajoyib kunlarga yetkizib kelyaptilar. Ilohim shu yo'llarda Alloh bilan ham qo'llasin. Amin. Rabbana ahtina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salam ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Bir rahmatga yo arhamar rohimin. Bolam siz ham Alloh hamisha o'nglasin, qo'llasin. Alloh hamisha mushkullaringizni Alloh oson qilsin, yengil qilsin. Qolaversa xalqimiz hamisha yaxshi niyatda yurgan insonlar niyatligiga yetib yurishsin. Hammaligini mushkulligi oson bo'lsin, boy bo'lishsin, boy o'tcha bo'lishsin. Mana shu go'daylarimizga Xudoya yaxshi bo'shanganligi kuyov, kelinlar bo'lishsin. Shu to'ylarda sizlar xizmat qilib charchamanglar. Allohu akbar.